Assalomu alaykum aziz o'quvchilar, qadrli ustozlar. Yangi to'plam ruknidagi 13-chi video darsimiz boshlaymiz. Mavzuyimiz natural ko'rsatishli daraja haqida bo'ladi. Natural ko'rsatishli darajaning formulalari esingizdan chiqqan bo'lsa, 7-chi sinf algebra videolarimizni tomosha qilib, esingizga tushirib olishingiz mumkin. Demak, birinchi misol boshladik. Hammasini 7 darajasiga olib kelib olamiz. Asosiy 7 darajali bo'ladi. 7 ni 10-chi darajasi, demak, buni yozamiz 7 ni kvadratini 4-chi darajasi deb. 343 7 ni 3-chi darajasidan 6-chi daraja. 7 ni 10-chisi, mana bu ko'payadi. 7 ni 8-chisi, 7 ni 18-chisi. Darajalar qo'shiladi, ko'paytmada. Asosi bir xil bo'lgani uchun 7 ni 18-chi daraja, daraja ko'rsatkichlari qo'shiladi. 7 ni 18-chisi qisqartirib boradigan bo'lsak, 1 degan natija kelib chiqadi. 3-chi misol. Mana shu sonlarni taqqoslashimiz kerak. Buning uchun mana bu yerga yozib olamiz. 54 4-chisi bilan 21 ni 6-chi darajasini taqqoslash kerak. Buning uchun ko'paytuvchilarga ajratamiz. Ya'ni demak bu 2 ko'paytirilgan 3 ni 3-chi darajasi 4-chi daraja. Bu 3 ko'paytirilgan 7 ni 6-chi darajasi. Endi darajaga oshirib chiqadigan bo'lsa 2 ni 4-chisi 3 ni 12-chi darajasi. Demak bu tomonda 3 ni 6-chisi 7 ni 6-chisi. Endi har ikkala tomonini 3 ni 6-chi darajasiga qisqartirib boramiz. Bu holda 2 ni 4-chisi ko'paytirilgan 3 ni 6-chisi va 7 ni 6-chi darajasini taqqoslashimiz kerak. Demak, buni bunda yozamiz. 16 buni 3 ni kubi ko'paytirilgan 3 ni kubi deb yozamiz. Buni 7 ni kvadrati, 7 ni kvadrati, 7 ni kvadrati ko'rinishida yozamiz. Bu 16 ko'paytirilgan 27 ko'paytirilgan 27 bu 49 49 49 ko'paytmadan iborat bo'lyapti. Mana ko'paytuvchiga e'tibor beradigan bo'lsangiz, bu tomon katta ekanligi ko'rinadi. Demak, a kichkina b ekanligi kelib chiqadi. Bu yerda yuqorining darajalari qo'shiladi. Ko'paytma bo'lgani uchun 2 ni 3n-4+5n+1. Mahrajni o'zini yozamiz hozircha. Endi qo'shib olaylik. 2 ni, demak, 8n-3-chisi. 2 ni 8n-5-chisi. Endi darajalari ayriladi. Bo'lish bo'lsa 2 ni 8n-3-chisidan demak 8n-5 ayiramiz. 2 ni 8n-3-8n+5 yoki 2 ni kvadrat teng 4 degan natijaga kelib chiqadi. 7-chi. Demak, bu yerda umumiy ko'paytuvchini qavsdan tashqariga chiqarib yuboramiz. 5 ni 24-sini chiqarib yuborsak 8+3 ko'paytirilgan 5 qoladi ichkarida. Pastdan 5 ni 24-sini chiqarib yuboramiz. 2 ko'paytirilgan 5+13 qoladi. Mana endi 5 24-larni qisqartirib yuborsak bo'ladi. Ichkari demak 15 23 bo'ladi. Bu ham 23 bo'ladi va qisqartirib yuborsak natijasi 1 ga teng bo'ladi. 9-chi. Demak, buni ko'paytuvchilarga ajratib, daraja bo'yicha yozib olamiz oldin. Ko'paytuvchilarga ajratib, har bittasining darajasi bo'yicha, ya'ni 7 ni 3-chisi, mana bu 2 ni kvadrati ko'paytirilgan 3. Ko'paytiradigan bo'lsak, 2 ni 6-chisi 3 ni 3-chisi bo'ladi. Daraja ko'paytirib yuboramiz. Mana bunga o'tamiz. 30 deganimiz 2 ko'paytirilgan 3 ko'paytirilgan 5. Buni yozamiz 2 ni 4-chisi, 3 ni 4-chisi, 5 ni 4-chi darajasi. Mana bu 7 ni kvadrati, 7 ni 8-chi darajasi bo'ladi ko'paytirsak. Mana bu 2 ko'paytirilgan 7, 2 ni 5-chisi, 7 ni 5-chisi. Mana bu 3 ko'paytirilgan 5, 3 ni 5-chisi, 5 ni 5-chisi.
Mana bu 1.5 deganimiz 1.2-dan 1 yoki 2-dan 3 bo'ladi bizda. 3 ni 3-uchinchisi, 2 ni 3-uchinchisi. Ana endi yuqorida asos bir xillan darajalarni qo'shib olaylik. 7 ni 3-uchinchisi, 7 ni 5-uchinchisi, 7 ni 8-uchinchisi. 2 ni 4-uchinchisi, 2 ni 5-uchinchisi, 2 ni 9-uchinchisi. 3 ni 4-uchinchisi, 3 ni 3-uchinchisi, 3 ni 7-uchinchisi. 5 ni 4-uchinchisiga mos yo'q ekan o'zini yozib olamiz. Pastga tushamiz. 2 ni 6-uchinchisi, 2 ni 3-uchinchisi, 2 ni 9-uchinchisi. 3 ni 3-uchinchisi, 3 ni 5-uchinchisi, 3 ni 8-uchinchisi. 7 ni 8-uchinchisi o'zi ekan. Hamda 5 ni 5-uchinchisini o'zi ekan. Qisqartirishni boshlaymiz. 7 ni 8-ni 7 8 ketadi. 2 ni 9 bilan 2 ni 9 ham ketar ekan. Demak, mana e'tibor beringlar. 3 ni 7-uchinchisi, 3 ni 8-uchinchisi mahrajda bitta 3 qolar ekan. Yoki bunday chizib qo'ysak ham bo'ladi. Mana 1 deb. Mana bu yerda ham mana 5 ni 4-uchinchisi mushtadigan bo'lsak 5 teng 15 dan 1 degan natija kelib chiqadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.